Assalomu alaykum, Ahmadali aka. Sizga savolim shunday. Inson biror bir faoliyat bilan shug'ullanmoqchi bo'lsa, unga ma'lum bir ko'nikma kerak bo'ladi-da. Ko'nikma bilim, mahorat va istak bilan shakllanar ekan. Endi savolim shundayki, siz qanday ko'nikmalar tavsiya qilasiz? Ya'ni o'z nuqtai nazaringizdan aytingki, bizda keyingi faoliyatimizga bir fundament vazifasini o'tovchi 3 ta ko'nikmani aytsangiz. Yaxshi. Bittasi oliy himmat bo'lish. O haqda gapirdim bugun kuni bilan. İkincisi davomiylik, intizom. İntizom nima uchun kerak? İntizom shunchaki niyat bilan ish bitmaydi-da. Masalan, tizimli harakat qilish kerak. Aytamizki, o'sha toshni bitta narsa doimiy ravishda tomchi tomib tursa, toshni oxiri teshadi. Va u toshni teshgan tomchini kuchi emas. Tomchini davomiyligi bo'ladi. Ya'ni oxiriga o'sha teshayotgan tomchini qo'lingiz bilan shuni ushlab qolsangiz, qo'lingiz teshib o'tib ketmaydi. Ya'ni davomiylikni biz o'zimizga dasturlama qilishimiz kerak. Men birinchisi o'sha, demak, nima dedik, oliy himmat bo'lish. Ikkinchisi muntazamlik, intizom, uchinchisi bitta prinsip bilan yashanki, ya'ni musulmon kishi o'ziga ravo ko'rgan narsani boshqalarga ham ravo ko'rish kerak. Ya'ni hammaga yaxshilik sog'inish. O'zingizga yaxshi komfort bo'ldi mı? Endi darro boshqalarda o'ylang. Boya aytganimdek, nur bo'lib kirish harakatini qilish kerak. Chunki zulmatdan biram-birib chiqib oldingizmi? Keyingi qiladigan ishingiz shu yorug'likda mazza qilib, qayda sur yurmasdan qolgan zulmatda qolgan odamlarni chiqarish. Shu ishdamas. Rahmat.